Assalomu alaykum va rahmatulloh. Bizning YouTube kanalimiz ko'rarmanlari. O'zgacha bir mashina chiqdi. Matiz o'zi экономичный bo'ladi-da. Bu Matizimiz gaz benzin qaralgan. 0.8 объем da, бордовый цвет da hech qanday вложения si yo'q. Tranzit nomerda, yuridikalik jaqdan bar jo'g'i toza. Bar jo'g'i toza. Лобовой lari bo'lavi, jaraqasi yo'q. Hech qanday jaraqasi yo'q. Ветровик larni bunday jiltiroqdan, nikeldan qo'yib qo'ygan, eshik ruchkalardan bo'lavi, bar jo'g'i toza. Ichki salonlarni ko'rsataylik-da. Тряпочный сиденья larda hech qanday химчистка ni keragi yo'q, tap toza salonda 178 ming пробег i менен электропакет, туугандар. Baасы 250 ming so'm so'rab atamiz. Анан дөңгөлөктөрү төрт эле дөңгөлөктүн жаңы. 250 ming so'm, сүйлөшүү жолдору бар. Телефон номери жазып коебуз. 50 менен 3 0 290. Дареги Араванда. Сүйлөшүп көрөбүз, чалабыз. Машинаны бир деле кыла турган иши жок. Бир деле. Полный бар жогу таптаза машина, алды аркасы таза. Сүйлөшүп алып кетебиз. Рахмат. Каналга катталып, лайк, подписка менен колдоп турабыз. Рахмат силерге.